Assalomu alaykum aziz do'stlar, obunachilar. Xudo xohlasa yana bir yangi obyektimizga kelib ishlarimizni boshlab olganmiz. Hozirgi bu obyektimiz ham Farg'onada bo'ldi, Chimyondamiz. 150 kvadratgacha qilib qo'yib beryapmiz bir kunda. Qo'ysolar ustiga ham shu 5-7 santimetrgacha qilib qo'yib bersak bo'laveradi. Penalomboz tarkibida haqida ham ozroq ma'lumot berib o'tamiz. Mana ko'rib turganlaringiz, suv quyiladi, bir qop gips tashaladi, sement qo'shiladi. Bu orqada turgan pen apparaturimizdan penas chiqadi. Shular aralashmasi quyilaveradi. Mana o'zingizdan ko'rishingiz mumkin, ustida bemalol mana yuribman. Oyog'i chiqqani yo'q, yorilgan joyi yo'q, zo'r holatda chiqyapti. Mana boshida shuni suyuq holatda qo'yiladi. Bu aytib o'tganimizdek 10 minutda qatiydi bu narsa. Shu videomiz kimgadir manzur bo'lgan bo'lsa, bittadan layklab bosib qo'yasizlar. Ushbu sahifamizga obuna bo'lib qo'ysalaring, yanada yangi obyektlarni qo'yib boramiz. Zor bormu senga mande olamda yok sende. Hey bole. Hey bole. Hey bole. Assalomu alaykum aziz do'stlar, obunachilar. Xudo xohlasa yana bir yangi obyektimizga kelib ishlarimizni boshlab olganmiz. Hozirgi bu obyektimiz ham Farg'onada bo'ldi, Chimyondamiz. Shu 65-70 kvadrat joyimiz bor. Mana soat 1 bo'lyapti. Xudo xohlasa tugatib oldik. Hozir endi yozgi kunida bemalol misol 4 kishi bo'lsa 150 kvadratgacha qilib qo'yib beryapmiz bir kunda. Bu joyimizga ham 10 santimetr qilib qo'ydik. Mana o'zingizdan ko'rishingiz mumkin, ustida bemalol mana yuribman. Oyog'i chiqqani yo'q, yorilgan joyi yo'q, zo'r holatda chiqyapti. Mana shu ozroq joyimiz qoldi. Bu joyimizni tugatib olsak, bu obyektimiz ham xudo xolasa bitdi. Boshida mana ko'rib turibsizlar, shunday holatda qilib bir qator quyib, yamab kerakli joylarini to'ldirib olingandan keyin ustidan keyin suyuq holatda ustma-ustun quyib razmerini chiqarilaveradi. Bu penalombozni endi asosan har doim ham aytib o'tamiz u. Endi eshitganlar uchun yangilik emas, eshitmaganlar uchun bir qator eslatib o'tamiz. Asosan loy suvoqlarni o'rniga qo'yamiz yoki bo'lmasa yuqori bosilib qolgan loy suvoqlar ustidan ham quyib beraveramiz. Effekti bilinadi, izolyatsiyani ushlab beradi. Uylarga shu asosan 10 santimetr qilib quyapmiz. Peshomon naveslarga bo'lsa 7 santimetr qilib quyib beramiz. Hozir ish jarayoni ketyapti bir qator. Hozir quyildi. Endi ozroq sergishini kutilyapti. Ustidan keyin sal qatib olgandan keyin ustidan yana quyib razmeriga chiqarib to'ldirilaveradi. Bu tarafga ham xudo xohlasa yana keyinchalik quydirib yuboramiz deyishyapti. Loy suvoqlar mana yorilib ketgan ekan. Loy suvoqlar ustiga ham shu 5-7 santimetrgacha qilib quyib bersak bo'laveradi. To'sinlar yaxshi holatda tashalgan bo'lsa 10-15 santimetrdan qilib ham quysak bo'laveradi. Hozir ko'rib turgan joylarni ham mana bemalol 2 tonnali suv bachuylarni ham olib chiqib bosaveradi, qo'yaveradi, oyoq izlari chiqmaydi. Tomga endi hozir hech narsa bosishda ham asosan kerak yo'q. Endi bu narsa olib chiqib qo'yib qo'yaman sizga, mana ustiga o'zi tayyor plashat ko'p qo'ygan, tekis. Bemalol olib chiqib narsalarni ham qo'yilaveradi. Ishlatilaveradi xullas. Mana ko'rib turibsizlar, mana o'zlarini quyilganiga bo'lsa bir 2 soat bo'ldi mana. Zo'r holatda qatidi. Bu penalomboz tarkibida haqida ham ozroq ma'lumot berib o'tamiz. Mana ko'rib turganlaringiz, suv quyiladi, bir qop gips tashaladi, sement qo'shiladi. Bu orqada turgan pen apparaturimizdan penas chiqadi. Shular aralashmasi quyilaveradi. Hozir mana bir qator quyib ham ko'rsatib beramiz.
Mana boshida shunday suyuq holatda quyiladi. Bu aytib o'tganimizdek 10 minutda qatiydi bu narsa. Ustida bemalol yuradigan bo'ladi. Suyuqlikni hisobiga o'zi past-baland joyga oqib borib, urug'ni ham chiqaradi shunda. Shuning uchun tekis holatda chiqaradi mana bir xil razmerlari. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, shu ekrandagi ko'rinib turgan nomerlarga telefon qilaverasizlar. Xizmatimiz O'zbekiston bo'ylab. Ushbu nomerlarimizga Telegram, WhatsApp, emaillarni ochib qo'yganmiz. Internet orqali ham bizga bemalol murojaat qilaverasizlar. Ushbu videomiz kimgadir manzur bo'lgan bo'lsa, bittadan layklab bosib qo'yasizlar. Ushbu sahifamizga obuna bo'lib qo'ysalaring, yanada yangi obyektlarni qo'yib boramiz. Rahmat barchaga.